Assalomu alaykum do'stlar, mana hozir sumkamizni boshladik. Bular bo'g'oz ekan, ikkita bo'g'oz, bitta sog'di sigir. Mana to'qoldan birinchi bolasi, ikki kurak. 3-4 kunda tug'adi, xudo xolasa. 20 ta sutga javob. Bo'yi 1,50-55 chiqadi birinchisiga. Bunisi ham shunaqa 3-4 kunda tug'adi. İki kurak bunisi ham. Birinchi tug'ishiga 20 ta ustiga garantiya ekibi. Yebichi sog'lig'i garantiya. Emlamalar bo'lgan. Bunisi sog'di sigir, bolasini o'zicha haftasiga endi boryapti. Bunimchi ikkita 15 ta ustiga garantiya bunisi. Yebichi sog'lig'i garantiya emasini. Emlamalar bo'lgan vaqtida. Ular narxlari kelsa 21 milliondan so'rayapmiz uchoviga. Telefon nomeri 91-139-3062. Manzil Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani. Yebichilas va hamma yo'g'iga javob garantiya. Ikkovi 3-4 kunda tug'adi. Vaqt kelishib qolsa o'zimiz tug'ilgan berib yuboramiz. Bunisi sigir 15 litr suti bor. Garantiya. Endi o'zim bo'lganligi uchun italagani ko'rsatgan odam yo'q. Telefon nomerlari tagiga yozib qo'yamiz. Aloqaga chiqib o'rasizlar.